Ota va o'g'il orasidagi munosabatlar. Bular haqida ko'p gapirish mumkin, lekin bir nechtasini aytishim mumkin. Ota va o'g'il orasidagi munosabatlarda birinchi galda psixologik munosabatlar qay darajada bo'lishi kerak? Doimo bir-birini tushunadigan bo'lish kerak. Ota va o'g'il orasida raqobat, sog'lom raqobat bu ham to'g'ri, chunki bu orada ota o'g'ilga doimo o'rnak bo'lishi kerak. Har tomonlama, nafaqat ishda, karyerada, balki boshqa odamlar bilan bo'lgan munosabatda ham otaning roli juda ham katta. Ayniqsa ayollarga nisbatan bo'lgan munosabati. Otani o'zining onasiga, o'zining ayoliga bo'lgan munosabati o'g'il bolada shunday narsalarni keltiradiki, ya'ni bu namuna. Demak, shunday bo'lish kerak ekan. Nafaqat gapirganda yoki tarbiya berganda, qandaydir aql o'rgatganida, biron narsaga yo'l yo'riq ko'rsatganida o'g'il eshitadi. Lekin otaning qilganini, otaning xatti-harakati unga namuna bo'lib qoladi. Bundan tashqari, boshqalarga bo'lgan munosabatda nafaqat faqatgina ayolga, balki ishxonadagi keyinchalik partnyorlariga, qo'l ostidagi ishchilariga, o'g'il rukovodитель bo'lsa yoki tashkilotchi bo'lsa, shu holatlarda ham o'g'ilga otaning namunasi juda ham katta yordam beradi.